15 Mart'tan başlayıp karantin ilan kılganımızga ham vaqt ancha o'tdi. Biz ham mana shu dunyo hamjamiyati bilan birga tajriba orttirdik va juda katta mutaxassislar bilan muhokama qildik. Yana bir marta mana shu shifokorlarimizga ta'zim qilib rahmat deymiz. Ular kasallar bilan bevosita muloqotda bo'lib davolanish nuqtai nazaridan katta ish qilyapti va davolanganlar soni eng katta bizni xursand bo'ladigan masalamiz 225 nafarga yetdi. Hozir hamma chora-tadbirlarimiz dunyodagi yetuk shu sohani shifokorlari bilan video konferensiya telemeditsina bo'yicha oynoy jahondan ro'znomalardan ko'rib turibsizlar-ku, har kuni ular bilan muloqot qilyapmiz. Qanday qilib davolanish bo'yicha ularda qanday tajriba bor, ular nimalarga e'tibor beryapti degan masala bilan bevosita kasallangan fuqarolarimiz diagnozi bilan bitta-bitta shug'ullanyapmiz. Mana xabarlaring bor, kecha hurmatli Si Jinping janob oilalari bizga gumanitar ko'mak berish bilan birga 15 ta Xitoydagi mutaxassislar keldi. Ular bevosita shu kasallik bilan kurashganlar nuqtai nazardan juda katta ularda tajribasi bor. Ular shu biz qilayotgan ishlarni ma'qullab, mana shu shifoxonalarimizni ko'rib va shu o'rta saroydagi karantin zonamizga ayniqsa juda katta e'tibor berdiki, bundaqa karantin zona biz ham o'z vaqtida tashkil qilolmaganmiz deb aytishdi. Men nima uchun buni hokimlarga aytayapman? Hayot davom etadi. Albatta biz xabarlaring bor, karantinni 10 maygacha cho'zdik. Cho'zganimizni tagida hali xavf xatar juda ko'p. Koronavirus aniqlanganlar soni Navoiyda 2 ta, Jizzaxda 3 ta, Qashqadaryoda 6 nafar, Sirdaryoda 7 nafar tashkil etadi. Shunga qaramay ushbu viloyatlarda ko'plab korxonalar o'z ishini to'xtatgan yoki to'liq quvvat bilan ishlamayapti. Men nima uchun buni aytayapman? Hududlarda iqtisodiyot va ijtimoiy sohaga oddiy qilib aytganda aholi hayotiga albatta salbiy ta'sir ko'rsatayotganini hammamiz ko'rib turibmiz. Salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Shuni inobatga olib, oxirgi bir haftada soliq tushumlari Navoiyda 11 milliard so'mga, Jizzaxda 15 milliard so'mga, Qashqadaryoda 22 milliard so'mga, Sirdaryoda 12 milliard so'mga kamayib ketgani ham bu fikrni yaqqol tasdiqlaydi. Koronavirus deyarli tarqalmagan sharoitda korxonalar to'liq ishlamayotgani masalasi bo'yicha viloyatlar hokimlari menga tushuntirib bersin qani, ommaviy axborot vositalari orqali yaxshi xabardorsiz. Koronavirusdan ko'p zarar ko'rgan qator xorijiy davlatlar iqtisodiy hayot to'xtab qolmasligi uchun karantin cheklovlarini bosqichma-bosqich yengillashtirib boryapti. Buni hammamiz guvoh bo'layapmiz. Rayonlarimiz bor, 1 oy bo'ldi karantin kirganimiz. Lekin u rayonlarda hech qanday kasal yo'q, xudoga ming qalla shukr deyishimiz kerak. Shuning uchun hududlarda karantin cheklovlarini yumshatish choralari ko'rishimiz vaqt soati keldi. Lekin aql bilan, ilm bilan, misol uchun Qo'rg'ontepa rayonida karantindan chiqish uchun kafolatni olib, viloyat hokimi, rayon hokimi rayon kengashini o'tkazib qaysi korxonalarni bugun ishlatish mumkin ekanligini kafolat berib, erda hamma karantin normalarini joyiga qo'yib, ishni boshlashi shart. Biz odamlarni boqishimiz ham kerak. Juda murakkab paytida yashayapmiz biz. Har bir kunimiz g'animat. Odamlarga oylikni yetkazib berish bo'yicha biz hamma choralarimizni ko'rishimiz kerak. Ishlamayotgan va yordamga muhtoj oilalarni aniqlab, ularni oziq-ovqat va dori-darmon bilan ta'minlash bo'yicha ishlar ko'lamini yanada kengaytirishimiz zarur. Bu ishlar markazlashtirilgan tartibda birinchi bosqichda Toshkent shahri va viloyat markazlari tashkil etilgan edi. Endi Respublika komissiyasi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi hokimlar bilan birgalikda bir hafta muddatda tumanlar va shaharlarda bu ishlarni tizimli yo'lga qo'yish kerak. Hayot mamotimiz hal bo'lyapti. 34 million xalqdan 1604 nafar. Bu albatta ko'rilgan choralar to'g'ri ekanligini isbotlab turibdi. Agar biz o'z vaqtida bu choralarni ko'rmaganda edik, bu raqam boshqa davlatlarga o'xshab ketmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi. Bu kurash ichimizda yuribdi u dushman. Lekin u dushmanni qachon yengaymiz? Aql bilan, faqat aql bilan, sabr-toqat bilan,
matonat bilan yengishimiz mumkin. Qaysi sohaga qanday karantin choralarini ko'rishimiz mumkin, o'shandan keyin ishga chiqishimiz mumkin, odamlarni ishlatishimiz mumkin. Lekin shu bilan billa, bugundan boshlab 2 barobar ko'proq mas'uliyat yelkamizga tushadi. Odamlarni umri bilan bog'liq bu narsa. Shuning uchun men har bitta ruxsatni rayon kengashida tasdiqlab chiqasizlar. Xalq o'zi rozi bo'lib shunga munosabat bildirsin. Norozi desa norozi, rozi desa rozi. Hammamiz uchun og'ir kunlarda aholimizning barcha qatlamlarini, ayniqsa ijtimoiy jihatdan qiynalgan qatlamini o'ylashimiz kerak. Misol uchun Andijon viloyatida kam ta'minlangan 240 ming aholi mavjud. Lekin ulardan faqatgina 49 ming nafariga ijtimoiy nafaqalar ajratib beriladi. Qolganlari esa yetarli darajada ijtimoiy muhofaza qilinmagan. Jumladan faqatgina Qo'rg'ontepa tumani bo'yicha 2368 ta ijtimoiy nafaqa oladiganlar mavjud. Lekin bu albatta yetarli emas. Oxirgi oylarda ijtimoiy yordam so'rab Qo'rg'ontepa tumani xalq qabulxonasiga yana 474 ta oiladan murojaat tushgan. Xuddi shunday Qashqadaryo viloyatining Qamashi tumanida oxirgi 1,5 oy ichida 962 ta, Sho'rchi tumanida 429 ta oiladan xalq qabulxonalariga murojaat bo'lgan. O'z navbatida birgina Qo'rg'ontepa tumanida hozirgi kunda 1257 ta tadbirkorlik subyektlari, qishloq xo'jaligi klasterlari va 4 ta yirik korxona bo'limlari mavjud. Tahlillarga qaragan bo'lsak, hozirgi kunda respublika bo'yicha 2 million so'mgacha oylik maosh oluvchi 1 455 000 aholi mavjud. Jumladan Andijon viloyatida 104 ming nafar, ayni paytda Andijon viloyatida esa 22 mingta xususiy korxona mavjud. Hozirgi pandemiya paytida albatta ishsizlar, yordam va ko'makka muhtoj aholimiz soni o'sib borishi albatta tabiiy, nimaga desangiz, odamlar ishga chiqmayapti. Odamlarga ishga chiqib, ishlagan ishini ta'minlashimiz vaqt soati keldi. Albatta, biz avvalo xalqimizning shuningdek iqtisodiyotimizni bu inqirozdan eson-omon olib o'tish uchun barcha chora-tadbirlarni ko'rayapmiz, lekin bu xalqaro muammo qancha davom etishini hech kim aniq bashorat qila olmayapti. Bugun men Yevrosovetda prezidenti bilan gaplashdim. Juda ko'p davomli muloqot bo'ldi. Ular pandemiyaga qarshi asbob-uskunagami, qurilishgami 36 million yevro bizda birinchi yordamimiz shu dedi. Men nima demoqchiman? Dunyo hamjamiyati mana shu O'zbekiston ko'mak berishga tayyorligi tashqi siyosatni to'g'riligidan dalolat bu. Hammasi bizga hamkor bo'layapti. Butun dunyo kasallikka qarshi kurash barobarida aholining boqish ish joylarini saqlab qolish va iqtisodiyotni o'z maromiga qo'yish bo'yicha juda katta sa'y-harakatlar qilyapti. Bu ham bu borada har kuni har soatda bu sohada biz ham izlanishda biz. Albatta xalqimizning boqish uchun ham iqtisodiyotimizning qo'llab-quvvatlash uchun ham bizning zaxiralarimiz va imkoniyatlarimiz yetarli. Hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Albatta rahbarlantirish uchun pul tarqatish oson yo'l. Lekin ertaga buning oqibatida nimalarga olib kelishini hali biron bir iqtisodchi bashorat qila olmayapti. Bu borada korrupsiya illati avj olish ehtimoli ham yuqori. Shuning uchun biz xalqimizning tarixiy va ma'naviy qadriyatlarini, jumladan mehr, saxovat, oqibat va himmat, o'zgalarga hamisha yordam qo'lini cho'zish, topganini o'zgalar bilan baham ko'rish kabi yuksak fazilatlarni inobatga olgan holda saxovat va ko'mak umumxalq harakatini e'lon qilsak, o'ylaymanki, butun xalqimiz bu tashabbusni qo'llab-quvvatlaydi. Saxovat va ko'mak umumxalq harakat. Xabaringiz bor, sanoqli kunlarda barchamiz uchun muqaddas bo'lgan Ramazon oyi ham kirib keladi. Ushbu oyda fuqarolarimiz ehtiyojmand va muhtoj oilalarga yordam ko'rsatish ham qarz ham farz. Shularni hammasini inobatga olib, ushbu muqaddas oyda har bir tadbirkor o'zi faoliyat yuritayotgan hududda ijtimoiy himoyaga muhtoj aholini faol qo'llab-quvvatlash bo'yicha taklif kiritmoqchiman. Ya'ni Ramazon oyida amalga oshirayotgan ehsonlarimiz va xayriyalarni manzilli qilsak, iftorliklarga sarflanadigan mablag'lar va oziq-ovqatlarni muhtojlarga yo'naltirishimiz hammasi ro'yxat bo'yicha bo'ladi. Imkoniyatdan kelib chiqib qaysidir tadbirkor
bir ayda 10 ta, başkası 20 ta oylanı rozg'orga ko'maklashishi mumkin. Shuningdek, tadbirkorlar muhtoj oilalar a'zolarini ishga jalb qilishi ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar oilani ko'proq olsa, ta'tilda ham, ko'makda ham kattaroq beramiz. Agar yordam beruvchi inson fermer bo'lsa, qishloq xo'jalik texnikasini lizing yoki kreditiga sotib olsa, uni ham to'lov muddatlari yanada uzaytiramiz. O'g'itlar va yoqilg'i sotib olishda ham imtiyozlar beramiz. Xuddi shunday, agar tadbirkor 20 ta oilaga yordam ko'rsatsa, beriladigan imtiyozlar hajmi va muddatlari ham kattaroq bo'ladi. Ushbu jarayonda yirik korxonalar ham chetda qolmasligi kerak. Ularning joylardagi tarkibiy bo'linmalari ham faol qatnashlari lozim. Bu jarayon byurokratiya va hech qanday to'sqinliksiz joylarda sifatli tashkil etilishi shart. Ya'ni barcha ishlar tuman hokimi va sektor rahbarlari tomonidan to'liq tashkil etilishi zarur. Barcha darajadagi hokimlar, sektor rahbarlari, joylardagi savdo sanoat palatasi bo'limlari, banklar, ijtimoiy muhofaza qilish idoralari bilan birgalikda kechi bilan bir hafta muddatda ushbu tashabbusni amalga oshirish uchun viloyat sessiyasida tasdiqlab, albatta ishni boshlashimiz kerak. Bunday kutib o'tiraversak, qorong'u uydan yorug'lik topolmaymiz. Bitta narsa, bironta tadbirkor o'zidan xarajat ketmaydi. Davlat o'ziga oladi. Lekin bu pullarni joylarda korrupsiyasiz, meni eng mehribon vatandoshim, qo'shnim, qarindoshim deb qilish kerak. Mehr bilan qilish kerak. Bironta odam mana shunday ulug' ayon kunlarda norozi bo'lish kerak emas. Bironta odam shuncha qilgan 3 yillik islohotlarimizdan norozi bo'lmasdan davlat ko'mak bo'lish kerak hozir. Lekin biz tadbirkorlarga qancha imkoniyat yaratgan bo'lsak, mayli u tarix, lekin yana bir marta ko'mak yelkadosh bo'lamiz. Bizni xalqimiz bag'ri keng. Yana bir marta aytaman, bironta tadbirkorga og'irlik tushishi kerak emas. Hammasini pulini davlat joy-joyiga qo'yadi. Hozirgi qilayotgan ish bu 3 oyga bo'ladi, kafolatlangan bo'ladi. Shuning uchun mana saxovat va ko'mak umumxalq harakatini asosi bo'ladi. Yurtda, elda barakali bo'lib, bir qandaydir obro'yli bo'lib yuradi. Ular to'g'risida har kuni televizor ro'znomada minnatdorchilik xalqimiz nomida aytamiz. Mana shunday og'ir paytlarda saxovat va ko'mak umumxalq harakatini a'zolari deb kitoblar chiqadi. Shifokorlarni ham yozamiz, bag'ri keng tadbirkorlarni ham yozamiz, klasterlarni ham, fermerlarni ham, suvchilarni ham, katta-katta korxonalarni ham hammasi 41-45 janglarda qanday qatnashgan bo'lsa, bu ham xuddi shunday hozir. Kurash bu tariximizda qoladi.